Assalomu alaykum. Sizlar bilan men Rahmonov Rustam. Biz Kattaqo'rg'ondamiz. Kattaqo'rg'onni baliqlarini yedik. Mahmud aka bilan ko'rishdik. Assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz? Assalom. Xursandman. Rahmat aka. Komul Vlogs. Shu yerda mana keldik, lekin orqada mashinalar chota tushunmadik. Ustoz tushunmadi. Nima bo'lyapti? Rozigirish, konkurs. Faqat musofirdagi aka-ukalar uchun. 6 ta mashin qo'yilgan. 50 ta bitovay texnika, 100 kishiga 5000 rubldan pul yutiladi. Lotereya. Lotereya. Aha. Mana shu biletlar sotib olinadi. Final kuni xudo xolasa mana shu mashinalarni musofirdagi aka-ukalarimizga beramiz. Bilet necha puldan? Bilet 2000 rubl. Nechta bilet? 3200 ta bilet. Nechta sotildi? 1,5 ming ta sotildi. Qolgan? Nechta, ha, bizda bunday. 5 ta bilet olsa, yana bitta bilet qo'shib beramiz. Yo'q-ku? Ha. Skidka. Men 5 ta bilet olsam olamanmi yo'q? Albatta, 5 ta bilet olsangiz, bitta bilet sizga qo'shib beramiz. A shunda mana mashinalar mana shu gentralar tushsa olamanmi? Albatta, olasiz shunda biror shogirdingizgami? Yo'q, degan bera olmas. Men shogirdlarni bittasida mashina, qolgan hammasida bor, bittasida mashina yo'q. Zarbingiz, 5 ta bilet pulini to'laysiz, ekranda Sberbank kartalar qoldiramiz. Komiljon deb chiqa o'zim nomimda. Pulni o'tkazasiz. 5 ta biletingiz 1.5 million so'm bo'ladi. 1.5 million. O'zbek so'mida. Rublda. Vigida qarang, 1.5 million so'm bitta gentry minib ketyapsiz. Bo'ldi, bo'ldi. Zo'rku bu? Sizdan olamanmi shuni? Albatta. Buni qanday qilib sotib olsa bo'ladi biletni? Mana ekranda Sberbank karta turibdi. Mana bu yerda. O'zim nomimda Komiljon deb chiqadi. Pulni o'tkaziladi. Pulni o'tkazgandan keyin mana bu yerdagi 90lik kod bilan 478-98-98 raqamiga pul o'tkazganlik to'g'risidagi chekni skrinshot qilib tashlaydi. Ism, familiya, telefon raqamini yozib yuboradi. Final kuni omad kelgan bo'lsa, mashinalarni yutgan odamlarga bog'lanib birdaniga tarqatib yuboramiz. Mahmud aka, siz bilet oling aka. Men finalda o'zim qatnashaman. Hammasi chestni bo'layaptimi yo'qmi, o'zim kuzataman. 100% qilib kuzataman. Bo'ldi. Shuna qilamiz-a? Endi ba umid shayton dedim, masalan mana shuncha yurtdoshlar, umuman musofirda yurgan mana bu muxlislar ular ham aka men hozir 200 rublga 2000 rubl. 2000 rublga 20 dollar pul bo'lar ekan shekilli. 30 dollar bo'ladi. 30 dollar, ha? 30 dollar sarflab bitta gentra olsa o'zim emasam ota-onalarim nadi. Shuda, конечно. Bizlarda mana shu 11-chi o'yinimiz bo'lsa, 10-chi o'yinimizgacha hamma mashinalarni kim Rossiyadan yutib olgan bo'lsa, yo ayasi nomiga o'tkazdiradi, yo dadasi nomiga o'tkazdirib sovg'a qilib beradi. 11-chi o'yinmi bu? Bu 11-chi o'yin bu. Har oy bitta. Endi yana bitta savolim bor-da. Misol, boshqa viloyatlardan yutib olsa, olib borib berasizlarmi, o'zi kelib olib ketadi? Xorazmdan yutadimi, Andijondan yutadimi, nomiga o'tkazilgan odam jo'natadi. Bu yerda bizlar dokumentini qilib berib, to'y tomosha bilan olib borib, topshirib kelamiz. Rasxodlar benzinlar o'zimiz ko'taramiz. O'shanda bo'lgani? Mana yaqinda Jarqo'rg'onga bordik, yaqinda mana Qashqadaryoga, Surxondaryoga bordik. Vodiy Namanganga borganmiz, Navoiyga, Jizzaxga borganmiz. Hamma joydan yutilyapti. Hammasi Rossiyadagi vatandoshlar. Endi do'stlar, nima bo'lsa ham omadingizni bersin. Men o'ylaymanki, hammasini o'zingizlar ko'zingizlar bilan ko'rasizlar. Finalda qatnashib o'zim tekshiraman, chunki Mahmud aka bilet olyapti. Hammasini do'stlar o'zingizlar ko'rasizlar. Xudo xolsa 5 ta bilet menga. Gap yo'q. Niyat bilan. Omad, gazim bosinglar.